Jasadni qarang. Insonni suyagi sinsa, 80 ga kelgan odamning suyagi sindi. U 80 ga kelgan odamning suyagi 30 ga kirmasdan qatigan, o'sishdan to'xtagan, uxlagan. Uni suyagini o'stiradigan sistema to'xtagan, o'chgan. Uxlagan. Endi 60 yil, 70 yil o'smasdan turgan suyak sinsa, haligi sistema uyg'onadi-da. Travmatologning ishi nima? Ha, olib kelib qo'yish. U yog'i kim ishi? O'chganiga 50 yil bo'lgan boyagi sistema uyg'onadi-da, suyakda qaytadan yopishtirib qo'yadi. Subhanalloh demaysizmi? Qaysi mashinamizni olib borib gurs etib bir joyga ursak, 3 kun qo'yib qo'ysak joyiga kelib qoladi. Bu insonni yasagan narsasi. Endi Alloh taoloning yaratgan bu maxluqini qaramaysizmi? Shuning uchun birodarlar, hal yastawillazina ya'lamuna vallazina la ya'lamun. Bilgan zotlar bilan bilmagan kimsalar barobar bo'ladimi?